www.uzvideo.uz. My name is Banda, xatar baloy kul flatter, intixonim tarixim tanda, bir kunimda misoli yelman, yoki tozoni boron, holatim qarni, amalim imkon sari, yaxshi yomonimni bola tarozi mezon, safari umrim asari, bir ulug' devon, taxminan 100 yil davomidagi bo'lgan bu juda oz muhlatga, bitilgan bekumon, 24 ming nafas, berildi kunni tuniga, mo'jizalar umuman bora baxtimga sig'mas, osmoni koinot, milliard yulduzga qarab turib tom ketmasligini kuzatadim o'zimda, shamsu qamari Ortidan tafakkurim teran Bu bolig'ning oxiri borib to'xtaydigan makonim mavjud ekan Savolim xuddi bir beli bos Abadiya is a non-scenery Sen so dear is me I'm bound to my mind Abadiya saves my insanities Every mystery is all behind Shining stars Demak, mafrat ham bor. Qimmatimni baland parvozga berdim, xotirjam tomosha beman o'zim ham bilaman-o. Nima g'am? Migreneroni mana ulug' umid bor. Taba bor ekan, demak, mafrat ham bor. Qimmatimni baland parvozga berdim, xotirjam tomosha beman o'zim ham bilaman-o. Vujudim salomatligi, yuragim xastadir dardimga topilmas tabib. Agarda davosi bo'lsa ham negiz bexuda bu hammasi garishmasa nasib. Iltijo sari, inona betgani qiyin bo'lgan manzilni ko'zim har zamon mano. Bo'lishi mumkin emas degan narsaning o'zi ham yo'qdir. Bu olam mo'jizli usti oz, ertak ro'yo uros. Abadiya is a non-scenery. www.uzvideo.uz